Assalomu alaykum. O'zbekistonda qishloq xo'jaligi 90% suvni sarflaydi, lekin samaradorlik global standartlardan 25 baravar past. Fermerlar yiliga 30% hosilni noto'g'ri sug'orish va kasalliklar tufayli yo'qotmoqda. OGI bu sun'iy intellektga asoslangan aqlli sug'orish platformasi. Bizning tizimimiz sensorlar yordamida tuproq namligini real vaqtda o'lchaydi hamda ob-havo ma'lumotlari asosida AI modelimiz faqat kerak bo'lgandagina o'simliklarni sug'orishda yordam beradi. Xo'p, bizni tizimimiz 30% suv tejaydi hamda 31% elektr energiyasi tejaydi. Bu fermerlarga 15 million so'm foyda degani. Xo'p, O'zbekistonda 4.2 million gektar sug'oriladigan yer bor. Bu esa 252 million dollarlik bozor degani. Xo'p, bizni tizimimiz CropX dan, ya'ni raqobatchilar bor xalqaro bozorda CropX dan 5 baravar arzonmiz. Shuningdek, bizni tizimimiz to'liq o'zbek tilini qo'llab-quvvatlaydi. E'tiboringiz uchun rahmat.